Adliya vazirligi huzuridagi davlat xizmatlari agentligining respublikada jami 130 dan ortiq markazlari mavjud bo'lib, fuqarolarga mazkur binolarning o'zida 154, masofaviy tarzda esa 217 turdagi xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda. Olmazor tumani Sag'bon ko'chasida ham mana shunday yangi markazning ochilishi bo'lib o'tdi. Endilikda tumanda yashovchi mahalliy aholi vaqtlarini tejagan holda ko'plab xizmatlardan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Yangi bino 1200 kvadrat metr maydonda joylashgan bo'lib, unda elektron navbat, keng kutish joyi, kutubxona va hatto bolalar maydonchasi ham mavjud. Farzandlar bilan kelgan ota-onalar bo'lsa, bular ham o'sha yerda qiynalib qolmaslikka bolalar bilasizlar, bunaqa joylarda tura olmaydi, yig'laydi, boshqa qiladi. Shuning uchun bular shu narsa bilan o'ynab, biron bir anaqa qilib turgan paytida bular bemalol ishini bajaradi. Bu yerda mana shunaqangi tashkilotlar joylashgan, ham hozir ko'ryapmiz, mutaxassislarni ham hammasi yosh, bular hammasi qiziqqon, ishga chanqoq, o'zini ishini ustalar bo'lyapti. Men o'zim ham bir necha marta shu yagona darchiga murojaat qilganman. O'sha murojaatda qilib kelganimda navbatchilik ko'p, tiqilinch, inson odamlar juda norozi bo'lib ketgan edi. Mana endi bu hashamatli binoda deylik hammasi o'z joyiga tushadi. Eng asosiysi hali aytganimizdek, insonlar xursand bo'ladi, odamlar, aholi rizo bo'lib yashashi kerak. Ana shu eng asosiy maqsad. Markazda elektron navbat tizimi bilan integratsiya qilingan maxsus platforma mavjud bo'lib, uning yordamida xizmat oluvchilar jarayonni va xodimni baholash mumkin bo'ladi. Marosim ishtirokchilariga xodimlar faoliyati batafsil tanishtirilgach, ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani tashkil etildi. Unda bu kabi binolarning qurilishiga o'rtacha qancha miqdorda mablag' sarflanishi haqida ham ma'lumotlar berildi. O'rtacha, mana masalan, biz hozir o'zimiz tomonimizdan moliyalashtirilgan joylar haqida aytishim mumkin. Hududni aholi soniga qarab, ertaga bizni kutayotgan shu bir kunda keladigan odamlar soniga qarab, o'rtacha statistikadan olib chiqib, 2 milliard, 2,5, 2,5 milliardlik kichkina binolarimiz bor. 4,5, 6 milliardlik o'rtacha binolarimiz bor. 10 milliardga yaqin bo'lgan, masalan, o'rtachadan kattaroq bino. Endi u katta binolar u yerda har xil, u yerda endi har xil summada 15-20 milliardlik binolar ham bor. Ular kam. Ta'kidlanishicha, Olmazor tumani davlat xizmatlari markazida jami 20 nafar fuqaro ish bilan ta'minlangan. Mana joyimiz ko'rgan bo'lsangiz, 20 dan ham ko'p, 40 kishi, даже undan ham ko'p kishi joylashsa bo'ladi. Pastlarga qaraganda xizmatimiz qancha oshgan sari shtatimizni ko'paytiraveramiz. Lekin bizda eksterritorial, bundan har bitta tumanda markazlarimiz bor. 12 ta tumanda Chilonzor, Yunusobod hammasida. Xohlagan tumanga kelib, misol uchun borsa biz aytmaymiz, sen Olmazor fuqarosisan, sen o'tga bor demaymiz yoki Yunusobod emas, eksterritorial har bitta markazda xohlagan xizmatini qulay olib ketsa bo'ladi. Tashrif buyuruvchilarning fikr-mulohazalarini inobatga olgan holda davlat xizmatlaridan foydalanish uchun sinov tariqasida NFC texnologiyali qurilmasi ishga tushirilgan. Uning yordamida ID kartalaridagi fuqaroning shaxsiy ma'lumotlari aniqlanadi.